Batman va Mary Jane bir filmda surat ketishmoqdami? Olimpiadaning yopilish marosimini o'zining turiklari bilan bezagan aktyor kim? Joker 2 filmi koinotda olinishi mumkin edi degan gap so'zlar qanchalik haqiqatga yaqin? Bugun kino olamidagi eng so'nggi yangiliklar haqida gaplashamiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, hozirroq bizga obuna bo'ling. Yaqindagina Parijda o'z nihoyasiga yetgan 33-chi yozgi olimpiadaning yopilish marosimida mashhur aktyor Tom Cruise o'zining yana bir karra mahoratini ko'rsatdi. Aktyor ajoyib tarzda Stade de France tomidan sakrab tushdi. Shundan so'ng u mototsiklga o'tirgan holda olimpiya bayrog'i bilan Parijni aylanib chiqdi. Shu tariqa aktyor estafetani 2028 yilda navbatdagi yozgi o'yinlar o'tkaziladigan Los-Anjelesga topshirdi. Fursatdan foydalanib, umum jamoa medallar reytingida 13-chi o'rinni olgan yurtimiz sportchilarini ham qutlab o'tamiz. Uddalab bo'lmas topshiriq franshizaning yulduziga esa omad tilash kerak. Chunki 2025 yilning 23 may sanasida 7-chi qismning davomi chiqishi kerak. DC komiksiga kiruvchi pingvin haqida muxlislar juda yaxshi bilishadi. Ular uchun ajoyib xushxabar gap shundaki, Colin Farrell ishtirokidagi Pingvin serialining rasmiy treyleri Comic-Con ko'rgazmasida namoyish etildi. HBO Max streaming platformasi loyihani 19 sentyabrdan boshlab chiqaradi. Batmanning spin-off hisoblanmish loyihada Gotham mafiyosi Pingvin laqabli Oswald Cobblepotning jinoiy imperiyasi haqida hikoya qilinadi. Serialda shuningdek Christian Milioti, Michael Kelly, Clancy Brown va yana boshqa ko'plab aktyorlar rol o'ynagan. Birinchi mavsum 8 qismdan iborat bo'ladi. Loyihaning boshida 2022 yilda chiqarilgan Batman filmining rejissyori Matt Reeves turganini ham alohida ta'kidlab o'tish lozim. Matt Reevesning Batmanda bosh rolni o'ynagan Robert Pattinson va Tom Holland ishtirokidagi O'rgimchak odam franshizasida porlagan aktrisa Zendaya drama filmida partnyor bo'lishi mumkin. A24 studiyasi va rejissyor Christopher Borkli yangi loyiha ustida ish boshlagan. Suratga olinajak loyihada ijodkorlar aynan Zendaya va Robertni bosh rollarga taklif qilishgan. Film syujeti to'ydan keyin munosabatlari keskin yomonlashgan er-xotin haqida bo'ladi. Hadeb, fantastika ko'raveramizmi? Ora-orada drama ham ko'rib turish kerak. Nima dedingiz? Terminator franshizasining ishqibozlari uchun ajoyib yangilik. 1984 va 1991 yilda chiqarilgan Terminator filmlariga rejissyorlik qilgan James Cameron The Hollywood Reporter nashriga bergan intervyusida yangi Terminator ustida ishlayotganini ma'lum qildi. Ammo bu juda katta sirligini, hozircha hech qanday tafsilotlar bilan bo'lisha olmasligini ham qo'shimcha qilgan. Chunki Cameron hozirda Avatarning davom filmlari ustida ishlamoqda. Bulardan eng yaqini 2025 yilning oxirida premyera qilinuvchi Olov va kul nomli kartinadir. Kutishga arziydigan loyiha shunday emasmi? Siz bu fikrga nima deysiz? Izohlarda yozib qoldiring. 2021 yilning kuz oylarida Netflix platformasiga yulduzlik onlarini taqdim etuvchi serial paydo bo'lganini ko'pchilik eslasa kerak. Kalmar o'yini nomidagi serial butun dunyoga yetib bordi. Loyiha omadli chiqishi bilan serialning davomi ishga tushirildi. Oradan 3 yil o'tib, ijodkorlar tomoshabinlarga sevimli seriallarining ikkinchi faslini taqdim etishga shaylanmoqdalar. Netflix serialining yangi mavsumi uchun ishlangan teaserni ommaga taqdim etdi. Shu yilning 26 dekabr kuni premyerasi bo'lib o'tuvchi loyihaning teaserida million dollarlik pul mukofoti uchun halokatli musobaqalar ishtirokchilari tasvirlanganligini ko'rishimiz mumkin. Emmy mukofotining g'olibi aktyor Li Cheong-chi 456 raqamli o'yinchi rolini o'ynash uchun qaytib kelgan. Faqat soch turmagidan ajratish biroz qiyinroq. Serial 2025 yilda 3-chi mavsum bilan yakunlanadi. Tushunib turganingizdek, ayrim seriallarga o'xshab, uzoqqa cho'zilmaydi. Hozirgi kunning trendiga seriallardan biri bo'layotgan Ajdaho uyi 4-chi mavsumi bilan o'z nihoyasiga yetishi rasman e'lon qilindi. Ilk mavsum 2022 yilda chiqarilgan bo'lib, George Martinning Muz va Olov qo'shig'i kitoblari seriyasiga asoslangan hamda Taxtlar o'yinining prequeli hisoblanadi. Loyiha Targaryenlar sulolasi a'zolarining temir taxt uchun kurash haqida hikoya qiladi. Bosh rollarni Matt Smith, Emma Darcy, Olivia Cook va boshqalar ijro etgan.
serial showrunneri Ryan Condal 3-chi mavsum 8 qismdan iborat bo'lishini va suratga olish ishlari 2025 yil avvalida boshlanishini e'lon qildi. Demak, oldinda bizni yana 2 mavsum kutib turibdi. Bilasizmi? Joker 2 kishi uchun jinnilik filmining voqealari kosmosida bo'lishi mumkin edi. Gap shundaki, aktyor Joaquin Phoenix va rejissyor Todd Phillips Empire nashriga bergan intervyusida Joker 2 filmining tayyorgarlik bosqichlaridan birida Phoenix rejissyorga Arthur Fleckni koinotga yuborishni taklif qilgan. Joker koinotda qanday hayot kechirardi? Shularga qiziqqanligini aytadi, tabiiyki. Rejissyor bu fikrni ma'qullamagan. Nazarimda Todd Jokerni joyi aynan yer sharida. U bizning olamimizdagi muammolar tufayli Joker bo'ldi. Shuning uchun ham uni koinotda emas, yerda ko'rish qiziqarliroq degan xulosaga kelgan. Jahon premyerasi sentyabr oyida 81-chi Venetsiya kinofestivali doirasida bo'lib o'tuvchi filmdan umidlar katta ekanligi hech kimga sir emas. Sizchi, Jokerni kutyapsizmi? Izohlarda yozib qoldiring. Ayol va qizlarning sevimli seriallardan biriga aylanib ulgurgan Emily Parijdani 4-chi faslining ilk qismlari Netflix platformasida chiqarildi. Ammo bu hali hammasi emas. 4-chi faslga kiruvchi qolgan qismlar 12 sentyabrdan boshlab taqdim etiladi. Bosh rolni yana Lily Collins ijro etganligini ko'rishingiz mumkin. Loyiha yosh influencer xonimning yangi martaba va muhabbat izlab Fransiyaga kelgani haqida hikoya qiladi. 4-chi mavsumda Ashley Park, Lucas Bravo va Lucien Lavisconte ham rol o'ynagan. Emily Parijdaning 1-chi mavsumi 2020 yilda debyut qilinib, tomoshabinlar orasida yaxshigina mashhurlikka erishgan. Может, я могу помочь? Вообще-то, ты кое-что можешь сделать. Я оплачу. Marvelchilarni shokka tushirib qo'ygan xabar. Gap shundaki, avvaliga Marvel kino olamining temir odami bo'lib tanilgan aktyor Robert Downey Jr. endilikda yangi qasoskorlar filmida yovuz qahramon Doktor Doom rolini o'ynaydi. Comic-Con namoyishida franshizaning davomi bilan bog'liq tafsilotlar ochiqlandi. 5-chi va 6-chi qismlar rasman aka-uka Jo va Anthony Russo'larga topshirildi. Premyerasi 2026 yilning may oyida bo'lishi kutilayotgan loyihada yangilangan Fantastic to'rtlik a'zolari ham ishtirok etishadi. Yangi Fantastic to'rtlikning aktyorlari kimligiga qiziqqanlar talaygina. Pedro Pascal Fantastic to'rtlikning yangi versiyasidagi hamkasblar bilan birga tushgan suratini o'zining ijtimoiy tarmog'iga joylashtirdi. Unga ko'ra ko'rinmas xonim rolini Vanessa Kirby, olov rolini Joseph Quinn, bahaybat maxluq rolini esa Eben Moss Bakrak o'ynaydi. Pedro Pascalning o'zi esa tushunib turganingizdek Mr. Fantastic rolida. Siz qadrdon to'rtlikning o'zgarishiga tayyormisiz? Yoki loyiha omadli chiqmaydi degan fikrdamisiz? Izohlarda yozib qoldiring. Horror ishqibozlari uchun ham ajoyib yangilik. Masxaraboz Pennywise haqidagi u dialogiyasining prikveli hisoblanmish Derrickka xush kelibsiz serialining suratga olish jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi. Mazkur prikvel 2025 yilda HBO'da chiqarilishi kutilmoqda. Serialning hammuallifi Jason Fuchs ijtimoiy tarmoqlarda suratga olish jarayonlari tugaganini e'lon qildi va umumiy jarayon, ya'ni butun mavsum 237 kun davomida kameraga tushirilgan. Mishmishlarga ko'ra, loyiha Pennywise'ning kelib chiqish haqida bo'lib, unda aktyor Bill Skarsgård o'z roliga qaytadi. Rejissyorlik kursiga u dialogiyasida ishlagan Andy Muschietti o'tiradi. Uning har ikki filmi dunyo bo'ylab 1 milliard 168 million dollar yig'gan. Serial qanday natija ko'rsatar ekan? Taxminlaringizni kutib qolamiz. Mana shu qo'shiqni eshitmagan o'zbekistonlik bo'lmasa kerak. Rossiya o'zining san'atdagi qahramonlar haqida filmlar suratga olmoqda. Bu safar afsonaviy guruhlardan biri bo'lgan Руки вверх tanlandi. Ushbu guruh haqida suratga olingan biografik filmning treyleri taqdim etildi. 10 oktyabr kuni premyera qilinuvchi filmda Sergey Jukovning hayoti va Руки вверх guruhining shakllanishi ko'rsatiladi. Guruh ijrosidagi eng sevimli taronangiz qaysi edi? Bir eslab ko'ringchi. Marvelchilarni xursand qilgan xabarlardan yana bir. Ushbu studiyaning prezidenti Kevin Feige Gollywood shon-shuhrat xiyobonida shaxsiy yulduzni qabul qilib olgani bo'ldi. Prodyuserni qo'llab-quvvatlash uchun Marvel kino olamidagi hamkasblari keldilar. Ular orasida Ryan Reynolds, Hugh Jackman va boshqalarni uchratishingiz mumkin. Xiyobonda prodyuserlarning yulduzlari ko'rayotgani odamni xursand qiladi. Chunki bugungi kinoni prodyusersiz tasavvur qilish juda qiyin. Kino yangiliklar hech qachon tugamaydi. Shuning uchun hoziroq bizga obuna bo'ling. Zero sara va so'nggi kino xabarlari faqat ITV'da. Ko'rishguncha.